Bugün Sagdena hududidan 2 xona 3 xona qilingan chiroyli uyni ko'rsatib beramiz. Uyimiz Sagdena hududi yo'lini ustidan 20 metr ichkariga kirganda. 2 etajlik domlar, uyimiz 2-chi etajda polni tom qismlari tunuka qilingan, yopilgan. Remontlari chiroyli, planirovkasi undan ham chiroyli. Hozir bitta domni tashqi tomonini ko'rsatamiz. Bu yerda 3ta 2 etajlik dom tushgan. Kadastr hujjatlari bor, yonida detski planshetka, mashina qo'yish uchun joylar, mamlaka kattagina qilib, kattalar uchun bekatga qilingan. Marhamat, videoni oxirigacha tomosha qiling. Har doimgidek video oxirida narxlar bilan tanishib chiqamiz. Ketdik. Ikkinchi etaj do'stlar, bitta podyezdda 2ta kvartira joylashgan. Xonadonimizning kirish eshigi temirlik juda ham yaxshi eshik qo'yilgan. Marhamat, ichkariga kiramiz. Xo'p, kirish qismimiz. Demak, uyimiz 74 metr kvadrat, 2 xonalik uy, 3 xonaga aylantirilgan, to'liq 3 xona desak ham bo'ladi, chunki 77-chi seriyam planirovkasi. Remontlar o'rtacha, juda ham yaxshi holatda, bemalol kirib yashasangiz bo'ladi, remont qilmasdan turib. Prixoshkani bitta patolog qismini ko'rsatamiz. Gipsokartondan shakl qilingan, led chiroqlar, lyustra qo'yilgan. Hozir xonalar tuzilishini ko'rsatib o'tamiz. Mana bu detski komnata bo'ladi, bu bolalar uchun yotoqxona, eski oshxonaning o'rni bo'ladi, oshxonamiz balkonga ko'chgan, juda ham katta balkoni bor. Bu yoqda zal, bu tomonda ota-onalar uchun yotoqxona. Mana bu kirish qismimizga bu yerga shkafchik qo'yilgan. Uyimizda ayrim jihozlar qoladi, aytib o'taman video davomida. Hozir bitta sanuzelni ko'ramiz. Sanuzellarimiz razdenni xuddi 77-chi seriyanikiga o'xshaydi, portishkalik, marhamat. Suv, gaz, sveta muammo yo'q, suv postoyanni bor. Hozir bitta yoqib ko'rsataman. Mana suvda muammo yo'q, sodboy emas ekan bu yerda, postoyanni bor. Devorlar kafil qilingan, uyimizning isitish moslamasi bu kontrni katyol, atablinasi bor, hamma xonada radiatorlar o'rnatilgan. Bu yerda marhamat, hojatxona. Mana devorlar kosmetika bo'lgan. Eshiklarimiz akfa. Hozir bitta ota-onalar uchun yotoqxonani ko'ramiz. Marhamat. Xo'p, bu yerda mana shu spalniy garniturlar qoladi do'stlar. Polda bitta ko'rsatamiz, laminat tashlangan. Devorlarimiz kosmetika va demulsiya bo'lgan. Patolog shaklda. Hamma xonamizda o'zining derazasi bor. Derazalar akvadan. Mana shunday ko'rinishda spalniy. Endi zalni ko'ramiz, ketdik. Xo'p, zalimiz juda ham zo'r. Marhamat. Zaldagi mebellar olinadi, televizor olinadi, faqat konditsioner bor bu yerda, mana konditsioner qoladi. Zalimizda devorlari ham vodoemulsiya bo'lgan. Juda ham chiroyli va foyezli xonadon, mana patologini bitta ko'rsatamiz. Juda ham skromni qilib shakl qilingan. Devorlarimiz utiplit qilingan, marhamat, mana gipsokarton ichida issiqlikda ushlaydigan materiallar tashlangan, ya'ni stiklovatalar bor ichida. Kelamiz endi bitta balkonni ko'ramiz. Balkonimiz mana kruglovoy oyna bo'lyapti, marhamat. Mana bu yoqda ham bor. Balkon bu yer o'tirib ovqatlanish uchun joy, stolovoy bo'lyapti, i kuxna mana bu tomonda. Juda ham chiroyli kuxna mebellarimiz, fartuklarimiz kafil qilingan, polnisda. Marhamat. Bu yerda bitovoy texnikalar olinadi, mana shu kuxna mebellar qola. Gaz plitasi bu yerda. Va vetishka qo'yilgan. Deraza akvaplast, marhamat, 2-chi etajdan tashqarini ko'rsatib qo'yamiz. Bu uyimizning umumiy maydoni 74 metr kvadrat, 2-chi etaj, 2 etajlik dom. Tom qismi tunuka bilan polnisda yopilgan, hech qanday tomchi bo'lmaydi, yomg'ir yoqqan paytda tom ishlov berilgan. Balkonga ham radiatorlar qo'yilgan, mana shunday ko'rinishda. Ya'ni kutma degan bolalar uchun yotoqxona. Marhamat. Mana bu xonamiz bolalar uchun yotoqxona do'stlar. Hamma sharoit bor. Parta, divanchik, shkafchik. Bu o'zi aslida eski oshxonaning o'rni. Mana bolalar uchun yotoqxona sifatida foydalanyapti. Demak, uyimizning kadastr hujjatlari tayyor, notariusga 74 metr kvadrat, 2-chi etaj. Uyimiz juda ham срочно naqd pulga sotilar ekan. Narxi 38 ming dollar, yana savdo qilinadi. Agar kimga qiziq bo'lsa, marhamat, ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Fikr va takliflar har doimgidek kommentariyada yozib qoldiramiz. Hammaga chiroyli uylar nasib bo'lsin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling. Bo'ldi.